Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kuzatuvchilar. Bugun yana sizlarga bir qator bloklarimiz bilan tanishtirib video qilyapmiz. Bu bloklar nam holatda bugun chiqqan. O'z rangidan ham bilinib turibdi. Qurigan bloklar ham bor bizda. Kimga kerak bo'lsa ekrandagi nomerlarga murojaat qilasizlar. Qattiq, juda ham ajoyib holatda, sifatiga garantiya beramiz. Qashqadaryo viloyati G'uzor tumanida ishlab chiqaryapmiz bloklarni. Joyidagi narxi 13 ming so'm. Yuklab beramiz. Kimga kerak bo'lsa, bemalol buyurtma qilaverasizlar. Xohlagancha cheklanmagan miqdorda заказ larni qabul qilaveramiz. Mana bu yoqda qurigan bloklar juda ham qattiq, ajoyib sifatli. Bemalol tekshirib, urib, tepib ko'rib, keyin buyurtma bersalaringiz ham bo'ladi.